ingliz tilidan so'zlashuv darslari boshlang'ich daraja. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Mushtari Boymatova va sizlar bilan Ibrat farzandlari loyihasida speaking darslarida bugungi 82-chi darsimizda ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman. Bugungi darsimizning mavzusi describing historical events. So we will be talking, we'll be having the dialogue about historical events and how to talk about them we'll learn in this lesson. Demak, bugun sizlar bilan darsimiz davomida tarixiy voqealarni suhbat davomida qanday qilib tasvirlash mumkin, ular haqida qanday qilib suhbat olib borish mumkin. Umuman olganda, shu mavzuda demak suhbat ko'ramiz ingliz tilida. So, I hope you're ready. Let's start. So, we have got here two people, Mushtari and Sanjar. They will be discussing one historical event and you will see how it goes. Demak, bu suhbatda siz ikki kishini ko'rasiz, Mushtari va Sanjar va ular bitta tarixiy voqeani demak muhokama qilishadi va u qanday tarzda kechadi bugungi darsda ko'ramiz. So Mushtari is talking. Hey Sanjar, have you ever delved into the Apollo 11 moon landing in history class? Hey Sanjar, demak, hoy Sanjar. Tarix darsida Apollon 11 ning oyga qo'nish haqidagi voqeani o'rganganmisiz? Demak, have you ever delved into? Delve into demak o'zi aslida sho'ng'ish degan ma'noni beradi, ya'ni o'sha narsani nimandir o'rganish degan ma'noni beradi. Demak, bu yerda Apollon 11 oyga qo'nishi shu voqea tarixda bo'lgan va shu voqea haqida o'rganganmisiz deyish uchun delve into degan, ya'ni delve into o'rganish nimanidir. Delve into dan keyin aynan nimani o'rganish kerakligini yoki nimani o'rganganmi yoki boshqa kontekstga qarab albatta qo'yishingiz kerak bo'ladi gap so'zlarni. Yoki misol uchun have you ever studied, have you ever learned fe'llarni o'rniga biz endi delve into, ya'ni darajamiz ko'tarilgani sayin albatta biz so'z boyligini ham oshirib boramiz. Oh, absolutely. It's one of those iconic moments in history, right? Happened back in 1969, if I'm not mistaken. Yana bir marta. Oh, absolutely. It's one of those iconic moments in history, right? Happened back in 1969, if I'm not mistaken. Bu yerda aslida oladigan narsamiz ko'p, qisqa bo'lishiga qaramasdan. Qarang, demak, albatta, bu tarixdagi o'ziga xos lahzalardan biri, to'g'rimi? Adashmasam, 1969-yilda sodir bo'lgan. Demak, qarang, bu yerda it's one of those iconic moments. Iconic so'zi, ya'ni o'ziga xos degan ma'noni beradi. Siz iconic so'zini istalgan turdagi obyektga nisbatan ishlatishingiz mumkin. Xoh odam, xoh voqea, xoh joy. Odatda biror bir siz hayratga tushgan, sizni hayratga solgan narsaga nisbatan iconic so'zini ishlatamiz. Misol uchun, qandaydir bir filmda siz biror bir aktyorning o'yinini juda ham yoqtirdingiz va siz unga nisbatan iconic. Misol uchun, Cillian Murphy was iconic in Oppenheimer. Cillian Murphy Oppenheimer filmida iconic, ya'ni o'ziga xos edi. Ya'ni siz shunchalik hayratlandingizki, uni juda ham zo'r degan tasvir bermoqchi bo'lganingizda ishlatiladigan so'z. Iconic moment bu yerda esa lahza moment, ya'ni o'sha Apollon 11 oyga qo'nishini biz o'sha lahza, o'sha daqiqani iconic, ya'ni o'ziga xos degan so'z bilan tasvirlayapmiz. Right so'ziga ahamiyat berishingizni istardim. Bu so'z o'z aslida to'g'ri degan ma'noni beradi va siz agar biror bir gapni aytganingizdan keyin oxirida right degan so'zni qo'shib qo'ysangiz, xuddi siz suhbat qilayotgan suhbatdoshingiz sizga qo'shimcha g'oyalar berishi yoki gapingizni support qilishi uchun, ya'ni qo'llab-quvvatlashi uchun ishlatiladigan so'z. Misol uchun aytaylik, it's your birthday tomorrow, right? Ertaga tug'ilgan kuningiz, shunday emasmi? Yoki aytaylik, you just came, right? Hozirgina keldingiz, shunday emasmi? Demak, agar siz biror bir narsani aytingiz va suhbatdoshingizdan, ya'ni biroz qo'llab-quvvatlash kutayotgan bo'lsangiz, gapingizni oxirida right so'zini qo'shsangiz, ya'ni to'g'rimi, shunday emasmi degan tusga kiradi. It happened. Qani bu yerda it? Qani bu yerda ega? Gap shundaki, suhbatdoshingiz bilan siz bir-biringizni yaxshi tanisangiz, ayniqsa kundalik hayotda siz egani tushirib qoldirishingiz mumkin, ayniqsa nima haqida gap ketayotganini ikkalamiz ham bilsak.
Misol uchun bu yerda biz o'sha iconic moment, ya'ni o'sha Apollo 11 oyga qo'nish haqida gaplashyapmiz va uni yana it bilan bildirishimiz mumkin. Uchinchi shaxs birligi bilan, lekin bu yerda uni tashlab ketishimiz ham mumkin, chunki ikkalamiz ham bilamiz nima haqida gap ketayotganini. Shu boisdan there is no need to add it, you know. Ya'ni uni qo'shish shart emas. Happen back, ya'ni back, ortga qaytamiz degan ma'noda. Bu yerda lekin biz shunchaki 1969-yilda sodir bo'lgan, if I'm not mistaken, juda yaxshi ibora. Agar biror bir narsaga unchalik ham aniq ishonch hosil qilib gapirmayotgan bo'lsangiz, if I'm not mistaken so'zini, iborasini ya'ni ishlatishingiz mumkin, ya'ni adashmasam. If I'm not mistaken. If I'm not mistaken. Okay? If I'm not mistaken. Men bilan birga qaytaryapsiz degan umiddaman. If I'm not mistaken. If I'm not mistaken, okay. Great. Next, spot on. Neil Armstrong and Buzz Aldrin were the ones who made the giant leap for mankind. Can you imagine the sheer excitement and nerves they must have felt? Yana bir marta. Spot on. Neil Armstrong and Buzz Aldrin were the ones who made that giant leap for mankind. Can you imagine the sheer excitement and nerves they must have felt? Demak, agar bu sizga tezlik qilgan bo'lsa, videoni tezligini sekinlashtirib ko'rishga va sekin-sekin ko'p-ko'p qaytarib shu gapni keyin o'zini tezligiga qaytargan holda o'sha tezlikda gapirishga harakat qiling. Ya'ni darajamiz balandlayapti, tezroq gapirishni practice qilamiz, ya'ni sinab ko'ramiz. Va oxirgi marta sizlar uchun spot on, Neil Armstrong and Buzz Aldrin were the ones who made the giant leap for mankind. Can you imagine the sheer excitement and nerves they must have felt? Demak, endi yana bir narsaga ahamiyat bering. Spot on. Bu yerda aynan degan ma'noni bildiradi. Spot on, aynan. Ya'ni biror bir narsani eshitdingiz va aynan qo'shilaman, to'g'ri, juda to'g'ri deyish uchun spot on. Nima uchun bu so'z ishlatildi? Chunki bu yerda biz right so'zini va keyin yana if I'm not mistaken so'zlarini, ya'ni gaplarini ishlatdik. Shuning uchun endi biz suhbatdosh sifatida unga qo'shilishimizni bildirish uchun spot on yoki indeed so'zini ishlatishimiz mumkin edi. Indeed so'zini oldingi darslarda o'tganmiz. Demak, Neil Armstrong and Buzz Aldrin, ya'ni Neil Armstrong va Buzz Aldrin insoniyat uchun ulkan sakrashlarni amalga oshirdi. Qarang, bu yerda ulkan so'zi giant leap, ya'ni sakrash. Sakrash insoniyat bir o'sha bosqichda turgan bo'lsa, keyingi bosqichga sakrash amalga oshirdi degan ma'noda bu yerda kelyapti. With the ones, ya'ni endi bu gapning turiga ham qarang. Bu yerda were the ones, ya'ni shunchaki Neil Armstrong va Buzz Aldrin made the giant leap for mankind deyilmayapti. Ya'ni bu yerda Neil Armstrong va Buzz Aldrin katta sakrash amalga oshirdi emas, balki Neil Armstrong va Buzz Aldrin shular ediki, qaysiki katta sakrash amalga oshirdi. Ya'ni gapni qiyinlashtirganmiz. Complicated. It's complicated sentence. So you try to imitate it as well because there is no way to, you know, just to speak in a very usual way, in a very simple sentence and get higher score or have a, you know, like intermediate, upper intermediate or advanced level of speech. So it's better if you just like make your sentences stand out from each other. Ya'ni gaplaringizni bir-biridan farq qiladigan darajada yetkazishingiz kerak, lekin bu sizda tabiiy holda chiqishi kerak va darajangizni ko'tarish uchun, ya'ni o'sha gaplaringizni ham ko'proq qiyinlashtirgan holda, ya'ni uni suhbatdoshingiz tushunmasligi yoki o'zingizni hayotingizni qiynash uchun emas, balki shunday gaplar bilan ya'ni gapirish turingizni boyitasiz. Gaplaringiz bir-biridan farq qiladi va sizni tinglash yoqimliroq bo'ladi. Shuning uchun ham, ya'ni bu yerda shunday tur ishlatilgan. Can you imagine? Qarang, bu yerda savoldagi undovga qarang. Can you imagine the sheer? Can you imagine the sheer excitement and nerves they must have felt? Emas, balki can you imagine? Menga qiziq. Savol beryapman. Savol berganimda undov tepaga chiqishi kerak. Nima uchun? Chunki qiziq. Ya'ni javob kutyapman. Odatda, demak, javob kutmayotgan bo'lsak, oddiy gaplarda, nuqta qo'yilgan gaplarda, shuning uchun intonatsiya pastga tushib boradi. Misol uchun birinchi gapda Neil Armstrong and Buzz Aldrin were the ones who made the giant leap for mankind. Mana tugadi. Keyingisida esa lekin javob kutyapman. Can you imagine the sheer excitement? Ya'ni ular qanchalik hayajonlangan va asabiylashganini tasavvur qila olasizmi?
sheer excitement and nerves they must have felt. Okay. I mean, just envision the pressure on them being the first humans to set foot on another celestial body. And with the technology they had back then, it's remarkable they succeeded. Demak, oh, undoubtedly. Albatta. I mean, and aytmoqchimanki, ya'ni o'zingizning aytgan gapingizdan keyin aniqlashtiruvchi biror bir gap aytmoqchi bo'lsangiz, I mean so'zini ishlatishingiz mumkin, ya'ni aytmoqchimanki, I mean just envision the pressure on them. Ya'ni ular boshqa samoviy jismga birinchi bo'lib qadam qo'ygan insonlar bo'lgani uchun ularga qanday bosim bo'lganini tasavvur qiling. Just envision, tasavvur qiling degani. The pressure on them, ularga bo'lgan bosimni. Ularga so'zini bizda on beryapti. Pressure chunki bosim chunki. Being the first humans to set foot, ya'ni ular boshqa samoviy jismga, samoviy jism bu yerda boshqa samoviy jism on another celestial body. Jism ya'ni body so'zida. Aslida body so'zi tana degani, ya'ni body yana jism degan ma'noda ham kelishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, being the first humans to set foot on, ya'ni birinchi bo'lib qadam qo'ygan odamlar sifatida. Okay, and the technology they had back then, it's remarkable they succeeded. Va o'sha paytdagi texnologiya bilan ular muvaffaqiyatga erishgani hayratlanarli. It's remarkable. Okay, indeed, the whole world was glued to their television screens, watching history unfold. It must have been a surreal experience for everyone witnessing humanity reach for the stars. Okay, indeed. The whole world was glued to their television screens, watching history unfold. It must have been a surreal experience. Qarang qanday qilib qisqartirib gapiryapman. It must have been emas. It must have been. It must have been. It must have been. It must have been. Okay? Repeat until you just even, you know, come close to the pronunciation that I'm doing. Demak, qaytaramiz. Xuddi aynan men kabi bo'lmasa ham yaqinroq kelishga harakat qilgunimizcha. It must have been a surreal experience for everyone witnessing humanity reach for the stars. Okay. Indeed, haqiqatan ham. The whole world was glued to their television screens. Glue so'zi o'zi yelim degani. The whole world was glued, ya'ni glued, yopishib qolgan degan ma'noni beradi. Demak, butun dunyo televizor ekranlariga yopishib qolgan edi. Watching history unfold, ya'ni tarix rivojini tomosha qilib. Demak, qarang bu yerda. The whole world was glued to their television screens. Televizor ekranlariga yopishib qolgan edi. Watching history unfold. Tarixni unfold, ya'ni rivojini. It must have been a surreal experience. Bu reallikdan uzoq tajriba bo'lsa kerak yoki bo'lgan bo'lsa kerak. Chunki must have ya'ni o'tgan zaman. Surreal ya'ni real bu reallik. Ya'ni atrofimizda bo'layotgan hozirgi vaziyat. Surreal atrofimizda bo'layotganiga ishonmaydigan darajada real dek ko'rinmayotgan narsalarga nisbatan ishlatamiz. For everyone. Witness bu guvohi bo'lish degani. Ya'ni bu insoniyatning yulduzlarga yaqinlashayotganini guvoh bo'lgan barcha uchun reallikdan uzoq tajriba bo'lsa kerak. Absolutely, it's one of those events that transcends borders and brings people together. And a moment of unity and awe that will forever be etched in our collective memory. Demak, albatta, bu chegaralardan oshib, transcends borders, chegaralardan oshib, odamlarni birlashtiradigan voqealardan biri bo'lgan. Brings people together. A moment of unity, demak, umumiy xotiralarimizda abadiy qoladigan birlik va hayrat lahzasi. Mana, bu yerda a moment of unity, birlik, an awe, hayrat, that will forever be etched in our collective memory. Umumiy xotiralarimizda abadiy qoladigan. Definitely, it's fascinating to think about the impact of Apollo 11 mission had not just on space exploration, but on inspiring future generations to dream big, and push the boundaries of what's possible. Albatta, definitely. It's fascinating. Qarang so'z fascinating. Bu yana nima ekan? Bu ajoyib degan. To think about the impact the Apollo 11 mission had not just on space exploration, but on inspiring future generations to dream big
and push the boundaries of what's possible. Apollon 11 missiyasining nafaqat koinotni tadqiq etishga, balki kelajak avlodlarni katta orzu qilishga inspiring, demak, ilhomlantirgan degan so'zni bu yerda inspiring future generation, kelajak avlodlarni to dream big, katta orzular qilishga and push the boundaries va mumkin bo'lgan ishlarni chegarasini kesib o'tishga, bosib o'tishga, push itarishga, ya'ni ilhomlantirgan kelajak avlodni. Demak, kelajak avlod mumkin bo'lgan va umuman real deb o'ylagan narsalarni o'sha chegarasini umuman kengaytirishga xizmat qilgan degan ma'noda kelgan bu gap. You know, mushtari, what's really remarkable is the meticulous planning and sheer determination behind the Apollo 11 mission. The countless hours of research, testing, and training that went into ensuring its success. You know, mushtari, bilasizmi mushtari? What's truly remarkable, remarkable is the meticulous planning and sheer determination behind the Apollo 11 mission. What's truly remarkable is the meticulous planning and sheer determination behind the Apollo 11 mission. Haqiqatan ham e'tiborga molik narsa, ya'ni what's truly remarkable. Remarkable ya'ni e'tiborga loyiq degan ma'noni beradi. Meticulous planning ya'ni puxta rejalashtirish and sheer determination va qat'iyatdir. O'zi sheer so'zi bu istalgan o'sha istalgan otdan keyin kelishi mumkin va u o'sha otni ma'nosini yanada kuchliroq qilib beradi. Demak, behind the Apollo 11 mission, ya'ni Apollo 11 missiyasi ortida the countless hours, ya'ni uning muvaffaqiyatini ta'minlashga sarflangan son sanoqlisiz countless soatlik tadqiqotlar, research, testing sinovlar va traininglar. Absolutely. And let's not forget the bravery of the astronauts, especially Armstrong and Aldrin, who ventured into the unknown with courage and conviction. Albatta. Va kosmonavtlarning, ayniqsa Armstrong va Aldrinning jasorat va ishonch bilan noma'lum tomon yo'l olgan dov yurakligini unutmaylik. Let's not forget the bravery of the astronauts, especially Armstrong and Aldrin, who ventured, ya'ni yo'l olgan, into the unknown, noma'lumlik tomon, with courage and conviction. It's incredible to think about the technological advancements that were necessary to make the moon landing a reality. From the development of the Saturn V rocket to the intricate systems on board the spacecraft, every aspect had to be meticulously designed and executed. Okay, one more time. It's incredible to think about the technological advancements that were necessary to make the moon landing a reality. From the development of the Saturn V rocket to the intricate systems on board the spacecraft, every aspect had to be meticulously designed and executed. Oyga qo'nishni haqiqatga aylantirish uchun zarur bo'lgan texnologik yutuqlar haqida o'ylash aql bovar qilmaydi. Saturn 5 raketasining ishlab chiqilishidan tortib, from the development of Saturn V rocket to, ya'ni kosmik kemadagi murakkab tizimlargacha, to intricate systems, ya'ni murakkab tizimlar on board the spacecraft, ya'ni kosmik kemadagi, every aspect had to be meticulously designed. Har bir jihat sinchkovlik bilan meticulously designed, ya'ni bajarilishi kerak edi. And the teamwork involved was extraordinary. Thousands of scientists, engineers, and technicians working together towards a common goal, overcoming challenges and setbacks along the way. Va jamoaviy ish ham noodatiy, ishonib bo'lmas, ya'ni. Minglab olimlar, muhandislar va texniklar umumiy maqsad sari towards a common goal harakat qilib yo'lda qiyinchiliklar va to'siqlarni yengib o'tishgan. Mana bugungi qiziqarli tarixiy voqea haqidagi darsimizni ham ko'rdik. Siz istalgan boshqa tarixiy voqea haqida shunday suhbat tuzib, uni imitatsiya qilishga harakat qilib ko'ring, albatta. Until you try, you never know if you're doing progress or not. So, it's better to work on yourself, making the dialogues on your own and imitating them in front of the mirror. Ya'ni o'zingiz suhbatlar tuzing.
va biz sizga shunchaki g'oya, mavzu, so'zlar va qanday talaffuz qilishni o'rgatyapmiz. Siz esa o'zingiz suhbatlar tuzib, ularni shu texnikalar yordamida practice, ya'ni sinab ko'rishga urinishingiz kerak. See you in the next lessons. Take care. Goodbye.